Ko'pchilik so'ragan 7 ot kuchli benzinli hamda солярочный motoblilarimiz to'liq ma'lumotlari bugungi videolarimizda qo'yilinadi. Hoziroq bittadan like bosib, obuna bo'lish tugmasini bosib keladigan obunachilarimizga aytiladigan narxlardan chegirmalarni qilib beramiz. Manzilimiz Marg'ilon hokimiyat, Marg'ilon soliq to'g'risida joylashgan agrotexnikalar do'koni bo'ladi, akalar. Hozir bizda benzinli hamda солярочный modellari bor. Ko'p joylarda, akalar, ma'lumotlarni noto'g'ri aytib, yolg'on gapirib sotishyapti, akalar. Bugungi mavzumizda qayerdan qanaqa motoblok olishlikdan qat'iy nazar, qanaqa variantini olishlikni tavsiya qilib, tushuntirib o'tib ketamiz. Ko'pchilik joyda mana коровка qismini 550 talik, 450 talik yo 550 talik, 750 talik sotishyapti, akalar. Lekin e'tibor beringlar, 7 ot kuchli benzinli motobloklarimizni коровка si standart holatda chiqadi, akalar. Narxi 2 million 800 ming bunisi, 2 million 500 ming bunisi, 3 million 500 ming bunisi deb sotishyapti, коровка sini farqlab turib. Hajmini qaraydigan bo'lsalar, akalar, 3 million 500 minglik ham коровка si bir xil, 4 million 200 mingligini ham коровка si, akalar, bir xil holatda chiqadi. E'tibor berib olishlikni tavsiya qilamiz, aldanib qolmanglar. Bu ko'rib turgan motobloglaring Kentavr brendidan, akalar, ручной tortib ham bemalol yurg'izib ishlatsalar ham bo'laveradi. Воздух i масляный воздух da, воздух iga yarim qilib yog' quyib ishlatadigan bo'lsalar, sizlarga juda ham uzoq xizmat qilib beradi. Balonlari 408, akalar, мягкий, tishli, широкий balondan qilib ishlangan. Mahsulot 2025 yilda mahsulot ko'rishlik mumkin, sifati o'ta zo'ridan qilib ishlangan. Oldiga ikkita, orqaga bitta скорость lari komplekt holatda chiqadi, akalar. O'z muftalari, hamma funksiyalari bor. Orqa qishloq xo'jaliklari ham katta original qishloq xo'jaligidan qilib ishlangan, akalar. Reduktorlari sifatli reduktordan. Komplekt ключ набор, hamma yoqlarni komplekt qilib qo'shib berilinadi. Undan tashqari bunaqa to'rt qator o'ng, to'rt qator chapda freza qismlari ham komplekt holatda o'zidan chiqadi, akalar. Rollarini pastga, tepaga, yonboshga bemalol регулировка larni qilib ishlatsalar ham bo'laveradi. Bir yildan garantiyasi bilan narxi 3 million 500 ming so'mdan bemalol do'konimizdan kelib xarid qilishlari mumkin. Joyimiz Marg'ilonda, hokimiyati to'g'risida. Pastga nomer qoldirib ketyapman. Pastdagi raqamlarga aloqaga chiqib oladigan bo'lsangiz, to'liqroq ma'lumotini olib olishlik mumkin. Endi ukam bizga benzinli modelidan emas, солярка li modelidan bo'lsin degan akalarimiz uchun motori 173 motorli солярка li motoblogimizdan kelgan, akalar. Ko'pchilik buni 9 ot kuchli deb sotishadi. Asli ot kuchi 7 ot kuchi bo'ladi. Ko'rishlik mumkin, akalar. Xo'p, buni ham reduktorlari 550, 750, 850 bo'lmaydi, akalar. E'tibor beringlar, unaqa reduktor bo'lmaydi. Reduktorlar standart holatda. Ko'pchilik akalarimizdan telefon qilib so'rashyapti. Ukam, reduktori qanaqa? 550 taligidan bo'lsin yo 750 taligidan bo'lsin deyishyapti. Akalar, reduktori 7 ot kuchli motobloklarimiz standart holatda chiqadi. Yana ta'kidlab aytib eslatib o'tib ketamiz. Xo'p, экономичный holatda benzinliga nisbatan солярка li motoblogimizda расход i oz holatda chiqadi. Undan tashqari, akalar, quvvati ham benzinga nisbatan anchagina baland holatda bu motoblogimiz ishlab beradi. Bu ham Kentavr brendidan. Ручной tort yurg'izilinadi, akalar. Rollari baquvvatroq qilib ishlangan hamda balon размер lari ham 60-70 ga tayyor moslanadigan holatda. Komplektda to'rt qator o'ng, to'rt qator chapda frezalari bor. Orqa qishloq xo'jaliklariga bitta ahamiyat berasizlar. Original temirli qishloq xo'jaligidan hamda orqa o'qlari boshqa 7 ot kuchli motobliklarimizga nisbatan anchagina qalin, baquvvat, широкий o'qdan qilib ishlangan. Reduktorlari o'sha yozuvli, печать li originalidan bo'ladi. Reduktorlarni ko'rishlar mumkin, sifati juda ham zo'r qilib ishlangan. Buni ham rollarini pastga, tepaga bemalol регулировка qilib ishlatsalar ham bo'laveradi. Солярка расход i soatiga 400 gramm нагрузка holatda расход qilib bera oladi, akalar. Xo'p, motor aytganimdek 173 qilib ishlangan, 1 yildan bunga ham garantiyasi bor. Narxi kimga qiziq bo'ladigan bo'lsa, akalar, 5 million 500 ming so'mdan bemalol солярка li modelimizni do'konimizdan kelib xarid qilishlar mumkin. Manzilimiz bu tomon Marg'ilon sentrdan kelish, Marg'ilon hokimiyati to'g'risida joylashgan agrotexnikalar do'koni. Ikkovi ham Kentavr brendidan. Доставка xizmatlari kelishilgan holatda bor. Pastdagi raqamlarga aloqaga chiqib oladigan bo'lsangiz, доставка larni hamda tushuncha, qo'shimcha ma'lumotlarni berib o'tib ketamiz. Shunaqangi benzinli motoblok qidirgan tanishlarga jo'natib qo'yishni unutmaysizlar.